kimyoviy muvozanat yetmish sakkizinchi test o'zbekcha to'plamda yetmish beshinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi va bu oxirgi test hisoblanadi so va suv reaksiyaga kirishib angidrid va vodorodni hosil qiladi sistemada moddalarning muvozanat holatdagi konsentratsiyalari mos ravishda sakkiz olti to'rt o'n ikki sistemaga o'ttiz olti gramm suv bug'lari qo'shilgandan keyin yangi muvozanat holatdagi is gazining massasini hisoblang hisoblangada demak tenglamani yozamiz so suv hosil bo'ladi karbonat angidrit va vodorod detsimetr kub bu litrga teng bir detsimetr kub bir litrga teng ho'p demak idish bir litrli ekan n a d yozamiz bir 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 yonidagi koeffitsientlar moddalarni bir dastlabki konsentratsiyalar demak bizga berilgan muvozanatdagi konsentratsiyalar sakkiz olti to'rt o'n ikki o'ttiz olti gramm suv qo'shilgandan keyin sistema muvozanatdan chiqib ketadi yangi muvozanatga kelishi kerak bo'ladi va bu oldingi muvozanatdagi konsentratsiyalar dastlabkiga yoziladi va qo'shilgan suv bilan birga demak soni konsentratsiyasi sakkiz suvni konsentratsiyasi 6 ga 36 grammn demak 36 olti gramm suvni molini qo'shishim kerak 18 ga bo'lsam 2 mol 1 litr demak 2 mol taqsim litrni o'zi bo'ladi bu ham 8 bo'ladi demak endi karbontangidrit 4 bor vodorod esa 12. ikki suvni konsentratsiyasi oshsa suvni konsentratsiyasini kamaytirish uchun sistema siljidi, ya'ni o'ng tomonga ya qarab qanchadir so reaksiyaga kirishadi suvdan ham xuddi shuncha karbonat angeritan hosil bo'ladi vodoroddan ham hosil bo'ladi sakkiz minus x sakkiz minus x to'rt plus x o'n ikki plus k dastlabki kmni topishimiz mumkin to'rt ko'paytirilgan o'n ikki bo'lingan sakkiz ko'paytirilgan olti bu yerda qirq sakkiz bu yerda ham qirq sakkiz km bir chiqadi demak keyingi km ham bir bo'lishi kerak chunki temperatura o'zgarmayapti to'rt plus x ko'paytirilgan o'n ikki x barobar demak 8 minus x ko'paytirilgan 8 minus x demak bu yerdan chiqadi demak 4 ni ko'paytirsam 12 ga 48 sakkiz plus o'n olti plus ik kvadrat barobar -bar. 64 to'rt minus, minus x olti kvadrat. ik minus ik kvadrat iks kvadratlar qisqarib ketadi plyus ik kvadrat chiqadi bu yerda ham chunki minus ik ko'paytirilgan minus x plus k kvadrat bo'ladi demak ik kvadratlar qisqarib ketadi oltmish 48 minus qirq sakkiz barobar o'ttiz ikki ik bo'ladi mana bu yerdan minus o'n bo'lib o'tadi bu tomonga 32 x barobar demak qirq sakkiz oltmish to'rtdan qirq ayirishim kerak bu yerda demak 16 qoladi 16 x ix barobar nol besh bu degani 0.5 besh reaksiyaga kirishi kerak degani bizga so'rayapti yangi muvozanat holatda is gazining massasini toping gazi sakkizdan nol beshni ayirsam 7,5 qoladi 7,5 ko'paytirilgan 28. javob 210 yuz bo'ladi 210 yuz bu yerda konsentratsiyani molga o'tishim shart emas hozir chunki o'zi hajm 1 litr hajmi boshqa bo'lganda yetti yarimni birinchi molga o'tib olamanda keyin yigirma sakkizga ko'paytiraman hozir buni birga ko'paytirganim bilan baribir o'zi chiqadi shui osha uchun ikki yuz o'n a variant bo'ladi